Aka, uylaringiz bitta. Endi qanday потолок qilishni o'ylanib yuribsizmi? Siz uchun maxsus eksklyuziv потолок larimizni ko'rsatamiz mana. Bu потолок larimiz shaharda endi yagona bo'lib trendga chiqayotgan потолок larimiz. Bu потолок larimiz har bittasiga alohida alohida e'tibor bilan qilingan. Свет lari bemalol har xil свет da yonadi. Свет larni pult orqali boshqarsangiz bo'ladi. Bu yoqlarimiz mana hammasi juda go'zal holatda bitgan. Bu nima deb so'rasalaring, bu 06 MDF. Bu issiqqa, sovuqqa juda chidamli bo'lib, hozir trendda bo'layotgan MDFlarimizdan biri. Uy ichiga, xonadonlarga bemalol qilsalaring bo'ladi. Mana usta akamiz bilan bir gaplashamiz. Aka, assalomu alaykum. Bu потолок larni garantiyasi, ahvoli qanaqa bo'lyapti? Bular MDFlar har xil havoga, nam havoga, tuman havoga chidamli. Tepasidan suv kelib ketmasa, xudo xohlasa, garantiya berib ishlaymiz bir 10 yilgacha. Bularni xizmat haqi narxi nechi puldan bo'lyapti? Xizmat haqi hop, 30 mingdan 65 minggacha qilib beryapmiz. Demak, 30 mingdan 65 minggacha потолок larimiz bor. Hop, bu akamiz hozir gaplashdim, shunday xizmatlar bor ekan. Hamma yoq o'zlaridan kelib, подмоз, леса, shurupigacha olib kelib, xizmatlarni qilib ketaverar ekansizlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aka, telefon raqamingiz? 94 501 91 00. Aloqaga chiqaverasizlar.